erishib bo'lmaydigan baxtga orzuga yetish olmay qiynalar qalbing yuraging ishonib bo'lmaydigan senday bir qizga qanday men yo'liqdim xafaman o'zimdan axir bor edi-ku yo'q emasdi-ku meni chindan sevgan nozga bir qizaloq o'z-o'zimga savol o'z-o'zimdan javob qidirarman najot istayman endi man bo'ldi xato katta xato yo'qdir davo dardimga davo Olqishlab qo'yamiz. Rashid Xalikov janoblari, ijro uchun nima deydilar? Bu qo'shiq hammamiz juda ham yaxshi ko'ramiz. Do'stimiz Tohir Sodiqov qo'shig'i. Boburbek ham men boshini eshitib o'tirdim. Past notalardan boshlaganda hozir yana ham pastga tushadigan joylar bor edi. O'shatlar qanaqa bo'larkan deb eshitib o'tirdim. Malajiz hammasini toza oldi. Ijrosi menga juda ham yoqdi. Boburbek uka ham omad tilayman. Malajiz, juda ham chiroyli edisan. Barakat sog'. Munisa? Men hammaga aytmoqchiman bu narsani va ishtirokchilarga, muxlislarga, teletomoshabinlarga. Men bu yerda san'atkor sifatida o'tirmayapman-da. Men bu yerda anu oddiy xalq bo'lib o'tiribman. Muxlis bo'lib. Muxlis bo'lib. Demak, eng asosiysi men uchun nima? Men muxlis bo'lib qolishim kerak-da insonga. Demak, meni yuragimga qanaqadir kirish kerak, to'g'rimi? Shu dardni sezishim kerak. Bu bir.
Bu narsani men sezmadim bugun, afsus. Ikkinchidan, musiqa, mana masalan, butun komanda ishlayapti, bo'tdi, chalayapti, siz umuman tempga tushmayapsiz. Boshqa san'atkorlar bilmayman, sezdinglarmi bu narsani yo'qmi? Zohirshoh, masalan, tempga umuman tushmadi-da. Boshida. Albatta, repetitsiya paytida bu narsalarga juda ham katta e'tibor berish kerak, chunki endi bu mana boshchilik emas deb, bu katta loyiha, artist loyihasi. Lekin birinchi kun bo'lgani uchun men sizga hozir hech narsa demayman. Chunki sizlar hamili yangi odamsizlar-da, sizlar bilmaysizlar. Sizlarga tajriba kerak, demak. Bu narsaga mayli, umuman ko'zimni yopdim. Va eng katta xato nima bo'lgan? Pastda aytayotganingizda, ani oson to'g'rimi pastda aytish? Odamga masalan o'ziga qulay nota topganda, tonalnis o'ziga qulay topganda, masalan osonroq aytishdi, tepalarni aytmayman xos avjilarni. Umuman aytaman, lekin mana shu so'zni ma'nosiga yetish kerak-da inson. So'zini eshitib, mana shu so'zni bizga yetkazish kerak. To'g'ri aytamanmi yoki yo'qmi? Ma'nosi kerakmi? So'zni ma'nosini yetkazish kerakmi? Masalan, san'atkor yetkazish kerak-da. Shu uchun ma'nosi juda ham kuchli. Va bu narsani просто так речитатив emas, chiroyli aytib berganingizdan keyin bizni masalan men boshidan mazza qilib yorganimda уже avjiga chiqayotganingizda masalan qanaqadir ошибкалар qilganingizda men ahamiyat bermasdim deb bu narsaga, lekin boshida уже ketdimi уже menga ko'rdingiz-ku qishayib o'tirdim. Вот, lekin men hech narsa yomon demoqchi emasman, chunki men bilaman bu hozir boshlanishi. Shu uchun faqat sizga omad tilab qilmoqchiman. Mana shu narsalarni siz korrektirovka qilib, shu narsaga e'tibor bersiz, men o'ylaymanki, sizni kelajagingiz bor. Salomat bo'ling. Fikr bildirishim qay darajada o'rinli bilmadim-ku. Bobir o'zbek tilida sof ravon gapira olasizmi? Ha, gapira olasiz. Nazarimda ijrochi xato emas. Xato deya aytgan nazarimda, yana bilmadim. Hakamlar fikrimga qay darajada qo'shiladi yoki yo'q? Yo, bu qo'shiq o'zi aytilganda originalida ozgina shunaqa joy bor. A, bor, demak. Ha, hali nima deydi, takoy muzikalni jargonda sal shunaqa aytilgan joyi bor o'zi. Aha. Xato deb aytmagan o'tdi. Sal shu A bilan O o'rtasida xato deb sal shunaqa aytilgan. U yevropeyskiy ro. Tushunarli. U tomonidan bular noto'g'ri chiqganlari yo'q. Tushunarli. Zohirshoh. Ha, men endi Tohir akam mashinalarini haligacha eshitib yuraman-da mashinamda. Hech kim o'ylamaydi mana Tohir akam mashinasini eshitadi deb. Nega? Men bilaman, sani bibliotekang juda ham keng. Men bilaman. Ishonchim, men Tohir akamni ijrosida eshitganman. Tohir akam misol uchun shu avjiga chiqqanda unaqa baqirmagan hamdi. Davleniya ham misol uchun sizniki balandda Tohir akamnikidan 50% tepa ketgan. Chirishchur tepa. Tohir akamdan menimcha originaldan ham tepa etgansiz ha hozir. Yo'q, men aytmoqchi bo'lganim, davleniya masalasida Tohir akam unaqa baqirmasdan ham yetkazib beradi-da odamga. O'shaning uchun ko'proq yetkazib berishga e'tibor bering, baqirishga emas. Da, mana shu dard deyman-ku, doim aytaman shu narsani. Yetkazish kerak-da, u juda ham Tohir akam ashulasi hammaga emas aytishdi ashulalarini. Chunki Tohir akam ashulalari ko'pchiligi juda ham qiyin bo'ladi. Masalan, kim shu narsani, shu narsaga, shu ashulaga qadam bossa, men o'ylaymanki, uni duxi bo'lish kerak-da Tohir akam ashulasini aytishga. Bu mani fikrim. Umumiy yomon emas, yaxshi. Duh bor ekan. Alisher Karimov. Bobirbek, такая история любви неопытного парня сейчас прозвучала. И вот эта неопытность у вас, конечно же, я тоже не могу сказать, что вы спели хорошо. Неопытность в голосе чувствуется, при всем при том, что у вас неплохие вокальные данные. Вы достаете, ну это просто неправильная техника вот эта вся. Это, наверное, уже вопрос к вашим преподавателям, которые здесь вам помогают на этом проекте. Вот. Если так дальше пойдет, наверное, вам сложно будет соревноваться с другими участниками. Но, конечно же, я вам желаю удачи и побольше тренироваться. И ашланы таллаватканыңызды туры таллин. Жуда котта этибор берим бу нарсага. Бобурбек Икрамов, олқышлап қоямыз. Hurmatli Zo'r TV telekanalining muxlislari, biz ko'taringki kayfiyatda davom etamiz. Zo'rlari hali oldinda. Shunday ekan, bizdan uzoqlashmang, navbatdagi ijodkorga quloq tutamiz.